Ibrohim polvon, Surxondaryo. Shahro polvon tayog'i bor odamlar juma. Ikkalasi kurashadi. Ramzi polvon ki? Ramzi polvonni pari tayyormi ki? Xanchar Botir polvonni raqibi. Ilishdan Diyorbek polvon, Jahon polvon. Chekini bering. Вопрос, chekini bering Jahonga. Yangi polvonlar bular. Yangi polvonlar. Qurilgan polvonlar. Jahon polvon kurashtiradi. O'g'illar, bitta roberski ko'ylagi bor. Usti yillikning. Qarama. Ha, maqtar kurtkang yechib berdi. Ana jazo shu. Avlar polvon Asadbek polvon. Bir madalla bilan bir million. Haloli bo'lsin. 56 mingga yaktaga bari. Qayerda bu yerda? Ana bular jazo. Ha, kelaverang lokatsiyaga qarab, men nima bilaman qayerda ekanligini deyapman. Istafida bayrog'ini ko'targan. Qani raqibi? Bo'lmasa qayerda kimga uylanadi? Jazo. Nurdin aka oldin, Nurdin aka oldin. Yaxshi. 81 keldi. Buni qachon katta ekan. Bunlar diqqatga tayoq yozin. Bugun hamma bor. O'zini man degan keyingi kelgan polvonlarda kattaga 70, 80, 90 gacha tayinlar. Bir madonna gramı bor, yarim million. Usti 100 ming puli bor. Nima bilan 100 ming ketdi. Opalar ayrol polvoni shogirdlarimiz, qizlarimiz keldi. Ikkovi bormi polvon qizlarimiz? Bir madonna bilan 100 ming katta polvonlar diqqatiga. To'g'ri chiqdi. Nurgul serkangni oldingmi? Sen rozi. Nurgul polvon endi kurashdi. Serka hurmatiga shunday bo'ldi. Serka ham Shanlaringki. Yo, bitta pechka Bir madonna bilan 100 ming ko'tarildi. Ko'p polvonlar. Ana qizlarimiz. Ha, Jahon. Jahon. Sherxon bor, Sherzod bor ayla. Vaqtga rahmat. Qiziq turdi. Nurbekni yozing. Yozing Shahrom. Temurxo'ja Shahrom. Nurbek bir madonna bilan yuzni ko'tardi. Nurbek tag'inlar bir serka bor. O'rmonda qani. Yaxshi, yaxshi biz ko'rib turibmiz 80 bitta. Kes. Ana 81 dan ellar Jahon polvonmi, Sherxon polvonmi? Ha, Sherxon kurashtirgan, rahmat. Ey, sizlarga jazo agar hal qila olmasam ikkovingni ham ikkita polvon qo'yaman. Birsini bermayman. Bu jazo bu. Qara Sherzod. Bir polvonga o'tadi zot. Ey, Sherzod masala o'rtaga kirib ketdi. Ha, bos, bos. Ana 81 ga qarsa. Anvar. Bularni ikkoviga qiyos qilib. Ha, bos. Ha, Anvar bos. Bos. Ikkoviga Qizdirib, qizdirib. baliqqa to'ygan. Baliqqa to'y. Bor, to'y. Xo'sh, terak mahkam bor nima bo'lsa ham. Ikkovini rozi qilib aka. Bo'lmaydi, qishiq deb ishda hal qilolmadi. Ana bu yigitlar ham oxirlashib qoldi, bularga ham jazo berasizlar Jahon aka. Ramzimlarga. Jahon aka, bunga qarang, 81 ga qarama, 81 Ilohim ki. Surxondaryodan Ibrohim bola. Ustidan bosib. Ulardan sog'ib bo'ladi, tayoq ko'taruvdi. Bir Bir katta tefal 20 lik, 1 gram. Ha, qo'yib qo'y, aylab, aylab ola. Ikkalasi kurashadi. Qimmat polvonlar ular. O Diyarbakır yo'qmi? Bu yerda shuncha turmay. Ha, bir sarkasi bor. Sarkasi bor, buni kimlar buni 2 marta aylantirildi. Yaxshi. Ibrohim Daromon Juma shahri polvon. Bittasi Surxondaryo, bittasi Samarqand viloyati Qozig'oq. Bir madonnikidan 100 ming Sherzod. Kurashdi. Bular ham jazoga bordi, jo'shdi. Sizlar kim jo'natyapti? Sizlar meni oldimda qo'yapsizlar. Sizlar shuncha zo'rmi? Bu yerda men turibman. Ha, qoshi. Qanaqa qilasan sen? Jonimni sen ketirasan. Sen olishasan, ey, mana. Ha, qo'yib qo'y, qo'yib ber yarim, qo'yib ber. E, bo'ldi. Sen kiyinib keldim hali. Ana Priyo. Buni yig'ing. Otamni plichasini qildim, lekin oxirigacha yetolmadi. Bu polvon otamni puli qanday edi? Sherxon aka. Ha, mahkam. Voy, voy. Oxiridan keyin jazo pichoq. Ramzi polvonlarga. Bir katta ko'ylagi 50 mingga jahon qarab qo'lida. Ana Ibrohim polvonni Shohrux polvonlar. Bir madandagilar 100 mingga kirishyapti Sherzod. Keyin ikkita ko'ramiz. 81 ni olasizlar. O'rtoqlar, Jahon aka, bir narsani tushunaylik-da. Asta o'tib bormoqda. Biriga bir oyoq qo'yadi, chilim beribdi. Ana Ibrohim polvon, Shohrux polvon. Albatta, seni bugun muxlislaring ko'pda. Avlod polvon kelay. Nima 1 million 1 million deb uyga ketib qoldimi? Bir qil olish bo'ldi. Bir qil. Ham trenerlik qilyapsan, ham olishyapsan polvon rahmat. Yerida ishlatinglar. Mana bu mol hurmatiga yana 1 millionni sarka qo'yyapti. Avlodlar kim chiqsa chiqaversin. Kim kelsa kelaversin. Odamlar o'rtada tur. Ana zo'ringki. Bo'ldi, boyinglar ikkoving. Ki nima kelyapsan Firdavsi? Tomoshabinni ko'rsatishimizda David orqada turib. Nima kelmaydi endi? Nima ular bo'ladi? Qani bola Abdumalik? Qani Abdumalik? Ey, pichga nima kerak? Hayır, nima kerak? Qani futbol xo'jalik tur, ey, yo'q. Mahalliy bolalardan Nurbek bolan davraga tashlangan. Bir madonnagilar 100 mingni ko'tarib adashmasam, Temur futbolchilar Faxrulloh polvon talab qilyapti. Kurashtiradi Jahon polvon. Mana, Jahon aka, mana. Bir gilam yuzingiz. Ana yashang. Adolat bo'lsin, har birimizda adolat. Yonimizda mahalliy bolalarni oxiri 50 kilo vaznlar. Chop qo'limda kelajak polvoni. Lazizbek polvon. Bir raqibi. Mikrofon. Ikkalasiga bir mikrofonlar pechkashdi 100 ming. Ko'proqga keyin hakamiga berkasizlar. Men e'lonni qildim. Hakamni qattiq Sherxon bo'ladi. Bering Sherxonni. Bor. Balonlar o'rtada. Bir mikrofonni pech eski 100 ming. Avliyada bir sarka, Diyarbakirda bir sarka. Taqdirda yurib bo'lmaydi, olishi bo'lasan. Bir yerda yig'masa, bir odam to'y qilsa, labraka to'y qilsa, sizga yedir o'tkazmaysiz. Men bu yerda berolmayman. Bitta Nurika berdim, endi bolani xohla. Yig'atasi bor o'sha shaharga, to'g'rimi? Abish bugun o'zidan ketadi-ku. Ha, shoshilmang. Besh bilan talab. Besh. Ana Nurik polvon, Shohrux polvon, Temir Xo'ja mahalliy polvonlardan. Boya alishtirmay el hurmatiga sarkasini bergan polvondir. Rahmat. Avliyor polvonda sarka bor. Diyorbekda sarka bor. Armonda qolmanglar, kimlar polvonlar? Kim olishadi bugun? Ana ular polvonda aynan sarka bor. Agar chiqmasa ikkita sarkani bir-biriga qo'shib tashlayman. Ma'qulmi? Ana rahmat. Yigit vatan bittaymi? Or qo'ydi. Or qo'sh sarkani. Kimga kerak ikkovi ham zotchi. Qoldi ikkovi. Ikkovi ham qaytarasan. Nuriga tegmasa olishmaysiz, rais bu. Qo'sh sarka, bitta guldirak qasalar qo'sh quduqda qo'sh sarka tadbirda ho'kizi zoti bu. Ana endi zo'rni ko'ramiz, zo'rni. Sen nima aytdingiz? Kishim aytdi. Aniki. O'g'illar katta paloni bari ketdi. Buni hammasi birinchi, ikkinchi tovoq kutyapti. Lekin bugun birinchi tovoq, ikkinchi tovoq, uchinchi tovoq yo'q. Buni irgani bo'lgan bari. Men davrada olishtiraman bugun. Buni hammasi bo'ldi endi. O'zini man degan kurashlagan palonlar diqqatiga. Bir 80 kiloni zo'rlikka Firdaus bilan ko'tardi. Bir madanagilam 200 Fazlin palonni o'g'li. 2 Polvon kiyinib kel. Qahramon polvonni pari kim? Ikkovini navbati ki. O'tir. Quchoq bersang bo'ladi. Ha? İşte polvon bor. Firdavsi polvonga borma. Bir madanagilam 200 ga mana kiyinib keldi. Kiyinlar shuncha polvon bor. Bir aylik. Bir madanagilam 200 ag'aylar jiz qishloqdan. Fazlin polvon o'g'li Firdavs polvon 80 kilo vazn. Aylanyapti. Jahon aka, ey Jahon aka, ey shu bir chetdan mulla.